Britaniyaning Oxford universiteti olimlari joriy yilning sentyabr oyigacha koronavirus vaksinasining kamida 1 millionta dozasi tayyor bo'lishini aytishdi. Ko'ngilli sog'lom odamlardan tuzilgan guruhda vaksina bu hafta sinab ko'rilishi boshlanadi. Universitetning Oxford vaksina guruhi saytida ko'ngillilarni chaqirib berilgan e'lon ostida yetarli odam yig'ilgani aytiladi. COVID-19 vaksinasi sinovi uchun Oxford olimlari 18 va 55 yosh orasidagi 500 kishidan analiz olishgan. Boshqa vaksinalar kabi koronavirus vaksinasi ham dunyo bo'ylab yetarli sondagi odamga berilsa va ularda immunitet hosil bo'lsa, virusning tarqalishi keskin kamayadi va hayot yana o'z yo'liga qaytishi mumkin. Olimlar vaksina ishlab chiqarish va tarqatishga kamida 1 yo 1,5 yil kerak bo'lishini aytib kelishayotgandi. Xo'sh, nega Oxford universitetida bu avval o'ylanganidan ertaroq tayyor bo'lishi mumkin? Universitet tadqiqotchilarining aytishlaricha, ular COVID-19 pandemiyasi yuz berishidan avval ham bu kabi hodisaga tayyorlanib kelishayotgandi. Ular genetik muhandislik yordamida adenovirus nomli shimpanze virusini allaqachon yaratganlar va bu virus yangi vaksinaga asos bo'ladi. Ular ushbu virusni yangi koronavirusning qismlariga qo'shganlar. Umid qilinishicha, bu qorishma inson immun tizimini COVID-19 ga qarshi kurashishga o'rgatadigan xavfsiz virus bo'ladi. Albatta, hammaning o'y fikridagi savol, bu tajriba ish berarmikan? Vaksinani ishlab chiqayotgan guruhning yetakchi tadqiqotchisi professor Sara Gilbert u ish berishiga 80% ishonch komilligini bildirdi. Ishonchimga sabab men bu texnologiya bilan ko'p ishlaganman. Koronavirusning boshqa turi bo'lmish MERS vaksinasi sinovlarida ham qatnashganman va bu tajriba qanday natijalarga erishganiga guvoh bo'lganman. O'ylashimcha, uning ish berish ehtimoli juda katta, dedi u. Dar haqiqat, professor Gilbertning MERS koronavirus vaksinasi sinovlari ilk bosqichlardayoq samara bergan. Shimpanze adenoviruslari avval ham 10ga yaqin boshqa kasalliklarga qarshi emlashda samarali qo'llangan. Xo'sh, u qachon tayyor bo'ladi? Olimlar guruhi bu tajriba ish berishi yo ish bermasligini aniqlashni kutib o'tirmasdan allaqachon uni yoppasiga ishlab chiqarish rejalarini yo'lga qo'yishdi. Maqsadimiz sentyabrgacha kamida 1 millionta dozaga ega bo'lish. Sentyabrga kelib, sinov samarasini aniqlashimiz bilan yanada tezroq ishlab chiqarishni yo'lga qo'yamiz, dedi Oxforddagi Jenner instituti rahbari professor Adrian Hill. Vaksinaga butun dunyo ko'z tikyapti va albatta O'zbekiston ham istisno emas. Shunday ekan, u hammaga yetarmikan? Professor Hillga ko'ra, bizni karantindan chiqarish va pandemiyani to'xtatish uchun dunyo bo'ylab 100 millionlab dozalar kerak bo'ladi va buni yil oxirigacha amalga oshirish kerak. Unga ko'ra, vaksinani nafaqat yoppasiga tarqatish, balki eng avvalo ojiz qatlamlarga berishni o'ylash kerak. Lekin hozircha bu kabi prioritetlarni hech kim ishlab chiqmagan. Uning guruhi o'sha 100 millionlab vaksinalarni ishlab chiqarish bo'yicha Britaniya, Yevropa va Osiyoda 7 ta kompaniya bilan kelishib olgan. Hozirda jahon bo'ylab kamida 80 ta koronavirus vaksinasi loyihalari davom etyapti. Ularning eng ilg'or ikkitasi Britaniyada. Bu yerda hukumat Oxforddagi loyihaga 2 million 700 ming dollar ajratdi. Londondagi Imperial College loyihasiga esa 2 million 200 ming dollar. Imperial College'dagisi biroz orqada. U yerda vaksina ko'ngilli odamlarda iyun oyida sinab ko'rilishi kutiladi. Albatta, olimlar buni poyga deb ko'rmaslik kerakligini aytishmoqda. Ular shundoq ham odatda yillar davom etadigan ilmiy ishlarni bir necha oyda yakunlashlari zarur bo'lyapti va bunda hamkorlik o'ta muhim.